Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, hurmatli obunachilar. Mana Xitoyli akamiz Monza avtomobilimizdan xarid qildi. Ishlarini xudo xohlasa tez orada bitirdik. Hozir shot spravkalar yozilyapti. Akamiz endi xudo xohlasa minib chiqib ketadi. Mana uje Xitoyliklar ham bizdan kelib mashina olyapti, sizlar ham kela olasizlar. Shartnomalarni xudo xohlasa yozib berdik akamizga. Xitoyli akamiz o'zi. Xayrlashamiz Xitoyli akamiz bilan ham hozir. Xo'sh, mana akalarimizga shot spravkasini berdik. Mana xudo xohlasa mashinam ketyapti. Kommentariyada yozib qoldirasizlar akalar, bu ha. Yo, mana Xitoyli. Bu akamiz Xitoyli. Nima deyish kerak? Obunachilarimizga salom. Ha, salon xizmati to'g'risida ma'lumot bersanglar akalar, qanchada bitdi ishlar shu haqida endi. Hozir obshi menimcha 2 soat atrofida kutdik. Hozir barcha dokumentlar qilib hozir rasmiylashtirib imzo qo'ydik. Hozir olib chiqib ketyapti salondan. Не что ж мы на го там на фуш домян да не что что дома не кей его где-то фанни где-то фанни еще зорди да сляни а узор хазмат курсат сляни монособат сляни с мочун мом сляни нормально да мецам хуш мом сляди да азор мецам базор мамун да сляни хазмат сляни да Akalar, uje u yoqqa Xitoyliklar kelib olyapti, kela olasizlar aka, chiroyli narxlarda xudo xohlasa qilib beramiz akamizga. Monza xarid qildi bu akamiz, Monzasini ham hozir ko'rsatamiz. Aka, salomat bo'ling. Akamiz hozir orqasidan chiqib, oxirigacha kuzatamiz bu Xitoyli akamizni. Mana mana akamiz mashina xarid qilgan mashina minadan hozir chiqib ketadi, oxirigacha kuzatib boring. Lekin bitta hayron qolgan narsam, Xitoyli akamiz o'zi kelib bizdan mashina xarid qildida. Xitoyli odam kelib, o'zi Xitoyda mashina bor, lekin bizdan kelib xarid qildi. Mashinani mana ko'rishinglar mumkin, Ebor Bright avtotunimizdan uje Xitoyliklar xarid qilishni boshladi. Kimga bo'lsa shunday mashinalar bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xolos, mana akamiz yunib ketyapti, oxirigacha kuzatamiz endi akamizni. Bu yerda xolosinglar, uni promi efirimiz qilyapmiz, har kuni promi efirlari olib boramiz. Xudo xolosa 4.5 dan 6 gacha, 6 yarim gacha promi efirlar qilamiz. Bundan tashqari bizda mana ko'rib turishingiz mumkin, Arlando, Gak Ayon, BYD Han, Zikr 009 Changan Dipal, Jitaur, Marvel qanaqa model desanglar xudo xolosa top berishga harakat qilamiz. Xo'sh, akamiz mana xudo xolosa yaxshi kunlarga haydasin. Xitoyli akamiz ham o'zi Sergelidan qayerdadir bitta ishlayman dedi. Xudo xolosa mana akamiz yunib ketyapti. Obunachilar hozir promo efir qilyapmiz. Promo efirda albatta bu Xitoyli akamiz mashinani olganini ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa mana akamizga yaxshi kunlarga tashlab buyursin. Kimga shunday kerak mashinalar kerak bo'lsa 90li 349 52 67 raqamlariga bemalol murojaat qilasizlar. Akalar salomat bo'linglar. Shunaqa Xitoylik bizdan mashina olganiga men borib juda g'alati bo'lyapman, lekin borib.